بسم الله الرحمن الرحيم bu bobning ajrafiga misol ya'ni fa'li yaf'alu suvosi mujarratning ikkinchi bobiga mana dama yadumuni misol qilib keltiribdilar doimiy bo'ldi bo'ladi dauman va davaman va mudaman hamisha bo'lmoq ma'nosidadir dama mozi yadumu muzori daimun madumun mana lam yadum la yadumu ya'ni doimiy bo'ldi bo'ladi bo'luvchi bo'lingan bo'lmadi bo'ladi bo'l bo'lsin bo'lma doimiy bo'lma ya'ni doimiysi bor doimiy bo'ladigan joy yoki vaqt doimiy bo'ladigan asbob doimiy bo'luvchiroq mana ismi tavzil bu yerda advomu qoida ishtirok etmaydi ha? Nega buni aytganman ajvoflarda ismi tavzil o'z o'rnida turadi abiyau advomu atayabu qilib buni dalilini ham keltirganmiz ma'lum fe'l mozi dama dama damu dama damata dumna dumta dumtuma dumtum dumti dumtuma dumtunna dumtu dumna yodlaymiz bu yerda e'tibor beradigan joyimiz sulosiy mujarrad birinchi bobi fa'li yaf'aluna ba'a yabi'u ajvafda nima edi ajvafi o'sha ba'a yabi'u edi ba'a ba'a ba'u ba'at ba'ati bi'ana edi kasra bilan edi bu yerda zamma bilan fa'li yaf'alu ya'ni yaf'alu bobida zammali bo'lganda ajvafni nima qilar ekanmiz zamma qilib o'qib ketar ekanmiz yaf'alu bobida bo'lsa kasra bilan o'qib ketar ekanmiz damasida davom bo'lgan qanday qoida ishtirok etdi vav harakati oldi fathali vavni alifga alishtiramiz bu yerda shu g'oibayn mana bu g'oibayn va g'oibin va g'oiba va g'oibatayinda ham shunday g'oibayn 1, 2, 3, 4, 5 mana shu 5 sig'ada deyaptilar mana buni qoidasi ishtirok etadi deyaptilar davoma davoma davomu davomat davomata bo'ldi mana shu qoidani mana shu 1, 2, 3, 4, 5 ishtirok etkazamiz xo'p 9 sig'ada ya'ni mana bu dumnadan to dumnagacha fe'li mahzufdir ayni fe'li mahzufdir dumna o'zi davomna bo'lganda nasornada ayni barobaridagi qarshisidagi harf olib tashlar ekanmiz g'oibot 6 muhotob 2 mutakallimni mana bu g'oibot 1, 2, 3, 4, 5 6 muhotobni 2 mutakallimda ayni qarshisidagi harfni olib tashlar ekanmiz 5 sig'ada esa nima qilamiz alishtiramiz vovni alifga dumna aslida davomni edi nasorni vov mutaharrik moqabli maftuh vov harakatli moqabli maftuh moqabli maftuh unday vovni nima qilamiz alifga alishtiramiz dna bo'lib alifda ham sukun mimda ham sukun ikkita sokin jam bo'ldi alif bilan mim orasida alifni hazf qildik alifni olib tashlaymiz damna bo'ldi so'ngra dolni fathasini zammaga badal qildik ya'ni dni fathasini zammaga alishtiramiz deyaptilar nega vav mahzufaga dalolat qilmoqligi uchun dumna mana bu yerda vovni nima qildik alifga alishtirdik alifni keyin olib tashladik bu yerda o'zi vov bor edi to'g'rimi ana shu vovga dalolat qilishi uchun dni fathasini zammaga ko'chirib qo'ydik demak dumnada bilamizki bu yerda aslida vovi bor nega unday deding desak dda zamma borku deymiz bo'ldi ba'zilar birinchi dalga vovga zamma beradilar birinchi galda vovga zamma beradilar ya'ni ba'zilar birinchi galda vovga zamma beradilar demak hop va ul zammani dolga naql qiladilar so'ngra ijtimoiy sokina sababli vovni hazf qiladilar bu fikr raqiq va zaifdir ya'ni bu juda nozik juda zaif fikr deyaptilar mana bu qoidani birinchi o'tgan qoidamizni bilib olaylik bo'ldi bunisi unaqa muhim emas ya'ni ba'zilar birinchi galda vovga zamma beradilar ya'ni davomnada davumna bo'ladi to'g'rimi va ul zammani dolga naql qiladilar davumnada vovni zammasini dga beramiz nima bo'ladi dni fathasini olib tashlab dumna bo'ladi to'g'rimi so'ngra ijtimoiy sokinai sababli vovni hazb qilamiz dumna bo'ladi bu lekin unaqa kuchli gap emas deyaptilar mana bu birinchi qoidagi dagi gap kuchli deyaptilar majhuli fe'li moziy damani majhul qilish uchun asiga qaytardik davama bo'ldi moqabli oxirini kasri qildik davima bo'ldi moqabli oxirning oldindagi barcha harakatini harfini zammali qildik duvima bo'ldi kasra vovga og'ir vovni kasrasini dga beramiz dni zammasini tashlab yuborgandan keyin diuma bo'ladi shunda qanday qoida ishtirok etyapti vov sukun vov sokin moqabli mahsur oldidagi harfning harakati kasrali vovni yoga alishtiramiz dima bo'ladi dima dima dimu dima dimadi dima doimi bo'ldi bo'lsa doimi bo'lindi bo'ladi
tushunarli deymasida duima edi kasra vovga og'ir bo'lgani uchun yana bir bor takrorlayaptilar yaxshilab o'zlashtirib olinglar deb ya'ni yuqorida majbur qilishni o'rgatdilar va qoidalarini o'tdilar ana endi bu yerda deyma asada duima bo'lgan nosoro nusiro bo'lgani kasra vovga og'ir vovni kasasini dga beramiz dni zammasini tashlab bo'lgandan keyin shunda diyuma bo'ladi to'g'rimi ana endi kasrdan keyin sukunli vov keldi deb nima qilamiz yoga alishtiramiz diyma bo'ldi undan keyingi to'rt siyg'ada ham xuddi shunday dumna asada duvimna bo'lgan vovni kasrasini bunga beramiz kasra vovga og'ir bo'lgani uchun vovni kasrasini tashladik tashlab yuborar ekanmiz berish bermas ekanmiz dumna bo'lib nima ijtimoiy sokinayn hosili bo'ldi vov bilan mim orasida vovni hazb qildik dumna bo'ldi to oxirigacha xuddi shunday demak mana bu vovga kasra og'ir vovni kasrasini dga beramiz harakatni tashlagandan keyin dga qoida mana bungacha bo'lar ekan bundan buyog'i unday bo'lmas ekan vovga kasra og'ir deb tashlab yuboramiz kasrasini keyin vov bilan mim orasida ijtimoiy sokinayn bo'ladi vovni olib tashlaymiz bo'ldi dumna bo'ladi tushunarli mana shuni o'zi kifoya qiladi shu qoidani yaxshilab o'zlashtirib olamiz keyin boshqa fe'llarni qidiramiz shu bobdan boshqa sarf kitoblarni ochamiz qanday misollar berilgan uni qaraymiz va unga solishtirib tuslab ketaveramiz bugungi darsim shundan iborat vallohu a'lamu bis-savob.